Bilasizmi jonim, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Sizni juda baxtli qilaman. Ishoning menga. Men sizni ko'rganimda o'z xushimni yo'qotaman. Ishonavering, men bu gaplarimni hech kimga gapirmaganman boshqa. Ha? Bilasizmi, Nigoraxon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Aha. Siz men nima uchun yaxshi ko'rasiz? Chunki siz boshqachasiz. Yo'q. Nega meni yaxshi ko'rasiz? Chunki siz boshqachasiz, boshqacha. Boshqachasiz, boshqacha. Chunki siz boshqachasiz. Boshqachasiz. Chunki siz boshqachasiz, boshqacha. Chunki siz boshqachasiz. Bo'pti, jonim. Bo'pti, yaxshi aytib oling. A, suvchi jo'natasiz-a? Voy, suvchi yuzi kutyapsiz, jonamlab kirishingiz kerak, ya? Oyimni jo'natib yuborganman u. Rostdan? Ha. Voy. Uch jonim. Yaxshi aytib oling. Men seni sevaman g'uncha labida, upshtek titragan shabnam misoli. Bu she'rlarni qayerda yodlagansiz? O'zim yozganman siz uchun. Meni nega yaxshi ko'rasiz? Chunki siz boshqachasiz. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sevib kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqan, faqat yig'lamagin gunohim ne deb. Seni aybing? Men aybim nima? Sen boshqachasan. Nada yo, boshqachasiz. Boshqachasiz, boshqachasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nigor? Ha, men tanidingizmi? Nima qilibsan u yerda? Siz yoningizga keldim. Bolangiz olib keldim. Bolammi? Ha, bolangiz. Sizni qidirmagan joyim qolmadi. 1 yildan beri qidiraman. Eski hovlingizga bordim. Ko'chib ketgan ekansiz. Bu yerni zo'rg'a topib keldim. O'chir ovozingni, sekinroq gapir. Sizni bolangizmish. Yaxshi ham orqaga shundan kelding. Oldin shundan kelganingda butun mahalla qo'ni-qo'shini oldi sharmanda qilarding. Bor, ket, bor. Bu nima degani? Sharmanda qilmoqchimisan? Bo'ldi endi, bitta oila bo'lib yashaymiz. Siz, men va qizingiz. Men yashamayman, san bilan jinnimsan, qanaqa yashayman? Voy, nimaga yashamas ekansiz? Qillar chiqib qo'yib endi tonasizmi? Bo'pti, unda sizni sudga beraman. Tekshiramiz, DNK qilamiz. Bola sizningiligi aniq bo'lgandan keyin baribir bola bilan yashashga majbur bo'lasiz. Faqat azgina sharmanda bo'lasiz deb bo'ladimi? Sekinroq gapir, sharmanda qilmoqchimisan, qanaqa sudga berasan? Meni bolamga ota kerak, tushundingizmi? Bo'pti, uyga kir, uyda gaplashamiz. Taksi kutib turibdi. Bolani shop turing. 10 ming bering. Bo'ldi, bo'ling. 10 ming bering. 10 ming? Ha? Namuncha qimmat? Bo'ling, bo'la qolsangiz-chi. Xo'p. Tezroq bo'la qol. Tezroq hayding. Voy. Voy. Nigor? Voy. Nima qilaman? Meni unashtirishdi. Yaqinda to'yim bo'ladi. 1.5 yildan beri ishdaman, o'qishdaman deya bolamni dunyoga keltirguncha uyimizdagilarni aldadim. Sizni zo'rg'a qidirib topdim. Sevgimiz, farzandimiz hurmati. Uni o'zingiz boqib katta qiling. Meni tushunasiz degan umiddaman. Shunaqa degan? Tushunarli. O, bola. Birov eshikdan kelib, mana bu seni bolang desa, indamasdan olib qolaverasanmi? Yo, biz 2 yildan beri bir-birimizni taniymiz, birga yurardik. Shunaqa darding bor ekan, nima uchun menga aytmading? Men uni to'y qilib, kelin qilib tushirgan bo'lardim. Qanaqa qilib uylanaman unga, ada? Iye. Nevaramni tirik yetim qilmoqchimisan? Yo'q. Menga qara. Mana shu nevaramning onasini mana shu xonadonimizga olib kelasan, men to'y qilib xalq oldida yuzimni yorib qo'yaman. Manzilini bilmayman-ku qizni. Voy. Hali ismini ham bilmasan. Voy, ismi nima uni? Nigora edi. Voy, sho'ri. Nigora edi? Yaxshilab eshitib ol, bola. Agar
o'sha kelinimni mana shu xonadonimga olib kelmasakansan, meni sendek farzandim yo'q. Voy o'lmasa. Agar topib kela olmasang, bu uyni darvozasi sen uchun yopiq. Patarin kasana. Topkin bola. Topkin. İltimas. Xo'p. Boshqacha eshitdilar ekanmi? Ha? Ota bo'lish ham boshqacha ekan, ha qizim? Eh, Nigora qilgan ishini qara. Onangni. Endi onangni qayerdan qidirib topamiz? Adam ham uyga kirgizmaylar hozir qaytib borsu. Onasini topib kelmasa sen kirgizmayman dedilar-ku. Onangni qidirib topguncha kun ko'rishimiz kerak. Kun ko'rish uchun ishlab turishim kerak azgina. İş katın topamayın da kızım. İyi. Yakşı insanlar ya kızım. Yurtumuzda hemen işe iş topladı. Yakşı maskara oz buluşka hareket kılın. En mühimi külgülü buluşka hareket kılın. Siz hazır bir haptalisin o müddettesiz. Eğer yakşı maskara oz bulu olsayız, biz sizi işe kabul kılalım. Boldu, boldu, okey. Ssenariyni o'qib ko'rdingizmi? Voy, o'qidim, yodlab oldim. Unda boshlaylar. Bo'ldi, bo'ldi. Hop. Qani ketdik bolalar. Nima qilish kerak o'zi? Biz Maksi, o'shani qaytaramiz. Hammasi yaxshi bo'ladi shunda. Bo'ldi, hop. Qani ketdik. Devorlarga chizib tashladingmi? Nima qilsan qizim? Hamma yoqqa chizib tashlabsan-ku. Voy bu! Nima qilding? Xaladin nega chizib tashlabsan-ku qizim? Voy. Asal qizim, ating bilan o'zingni chizdingmi shaka? Ha qizim. Nima qatdi uda? Xo'p qizim. Ataq
charchamadingmi qizim? Yo'q. Hoppa! Asal qizim. Telefonim hozir. Assalomu alaykum, Sherali yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ruslan, begemotlarni obetga olib bor. Ha, ovqat pishibdi, perlovka. Iltimos, sal pastroq gapiring. Yo, begemotlar meni ovozimni eshitmasa ovqatlagan chumikdagi. Nima deyotuvdim? Men Sherali yaxshimisiz? Rahmat. Savolingiz bering. Xo'p, asal qiz, xo'p. Demak, birinchi savolim 5 yildan beri sirkda ishlar ekansiz. Qanday qilib kirib kelgansiz? Yurib kirib kelganmiz. Asal qiz, juda ham antiqa javob bo'ldi. Mayli, unda navbatdagi savolga murojaat etamiz. Hamma odatda biror bir ishga borganda o'ziga yarasha bir hissiyot bo'ladi. Sizda qanday hissiyot bo'lgan? Endi yaxshi hissiyot bo'lmagan. Kimdan birinchi marta ishga kelganlarda o'rgatilmagan she'r ko'rib qolganlar. Keyin turgan joylarda o'rgatilmagan she'r ko'rib qolganlar. Nimaga hamma savolingizga qiziq javob beryapti, shunga tushunmayapman. Qizlar yordamchilari bo'ladilar. Tezroq bo'la qolyapmiz, ham repetitsiya qilishimiz kerak. Ha, shunaqami? Xo'p, xo'p. Bunda tushunarli. Navbatdagi savolga o'tamiz. Siz ilk marotaba sirkga kirib kelganingizda masxaraboz bo'lib ishlagan ekansiz. Undan tashqari olovdan o'taman deb hamma yog'ingizni kuydirib olgan ekansiz. Va dordan o'taman deb yiqilib, yelkangizni ham chiqarib olgan ekansiz. Bunaqa qurbonlik, bunday fidoilik nima uchun kerak? Adam chunki meni yaxshi ko'radi. Shunaqami, yaxshi ko'radi. Qizim chanqab ketdim, oshxonadan suv olib kel ber. Xo'p. Bilasmi? Bu bo'lib o'tgan voqealar, shu olovdan sakrayman deb kuyib ketganlarim. Umuman hamma mana shu sirk kechida boshimdan kechirganlarim shu qizim tufayli bo'lgan. Chunki qizimni yaxshi ko'raman. Qizimni har bir kuni, har bir daqiqasi xursandchilik bilan, yuzda tabassum bilan o'tishini xohlayman. Chunki yaxshi ko'raman. Qizimni aytganini qilib ko'ynini olishga harakat qilaman. Qizingizni boshqa yo'l bilan ham xursand qilsangiz bo'ladi-ku. Yo'q, aka, menga qarang. Siz o'zingiz farzandingiz uchun mana shu dorga chiqarlaysizmi? Yovvoyi sher bitta o'z turganda qafasga kirib, og'zini ochib kallasini qolaysizmi? Nima qilasiz, aqllilik qilib bolaning boshini aylantirib? Savolni bering, bo'ldi. Xo'p. Tursunboy, timsohlarni qator qilib, o'rdagi anhorga olib borib sug'orib kel, suv ichadigan payti bo'ldi. Iltimos. Mumkinmi? Iltimos. Demak, Sherali nafaqat professional aktyor, balki yaxshi ota ham ekanda. To'g'rimi? Ha, shunaqa. Sherali mana hozir ilk marotaba haligi suv yo'q ekan-da. Suv yo'q ekanmi? Yo'q. Mayli, kel qizim. Demak, navbatdagi savolga o'tamiz. Sherali, bugun ilk marotaba ayiq bilan tomoshangiz bor ekan. Qo'rqmaysizmi? Axir ayiq bo'lsa. Adam shunamadan qo'rqmaysizlar. Ha, shunaqami? Yaxshi, yaxshi. Bilishimcha Sherali oilali emassiz. Lekin qizingiz bor. Buni qanday tushunsa bo'ladi? Bilasmi endi nima desam ekan? Kechirasiz. Bu shaxsiy savol deb hisoblanadi. Siz faqat sirk faoliyati bo'yicha ijodlar haqida savol berishga haqqingiz bor, xolos. O'zingiz kim bo'lasiz? Men shu sirk yuristi Otabek Mahkamov. Shunarli. Aka bilan hazillashmang. Aka bitiruvchiga yarim varaq qog'oz bilan ishdan bo'shatib yuboradi. Shunaqa. Ha, shunaqami? Rahmat. Juda ham ajoyib suhbat bo'ldi. Sizga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Saidapa, qaray, anakonda yechilib ketibdi. Qaray! Ey, namuncha baqiraverasan, ey? 5 yil deganda birinchi marta kelibdi oldimizga intervyu olgani. Hammaga ham borayotgani yo'q-ku. Ey, ko'rolmayapsanlar meni? Qanaqasiga bularni qiladigan shuku hamma joyga kelaveradi. Tushunaman. Ilonimiz arqondan yechilib ketibdi. Qatti yuribdi, shuni topisha olmayotgan ekan. Ye, mana mana yuribdi. Ey, hazir aytdim, o'rta jurnalist hozirlik qursin. Qizim men bilan ishga borib charchamadingmi? Yo'q. Ye. Ye, qo'shda qalaysiz? Rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Asalim, yaxshimisiz? Ha. Siz Sumalayni yaxshi ko'rasiz, ha? Obbo. Mahallada Sumalay qilsak, adiz pul bermanglar. Voy. Ha? Sumalayga pulni qachon berasan? Hamma berib bo'ldi-ku. Kecha berdim-ku.
O'tgan kuni ham berdim. To'rka oldin ham oldingiz-ku. Necha marta olasiz? Meni yolg'onchi qilmagin. Men sendan olib turib olmadim deydigan odam emasman. Ha, berganingda mana bu yerga yozib qo'ygan bo'lardim-ku. Ada. Qo'y qizim. Baribir sizlardan chiqib qovuradi, beravering. Beraveringmi? Esimdan chiqmaydi-ku, shajon. Mana. Mana oldim. Oldingiz. Hozir yozib qo'yaman. Yozib qo'ying. Ha? Esdan chiqib qolmasin. Xo'p, iltimos yozing. Hozir. Hozir yozib qo'ying. Mana, yozyapman. Ey, to'xta. Ha. Ha, bergan bo'lganingda yozgan bo'lardim-ku, noming yo'q-ku bu yerda. Ha? Obbo. Sumalayga pulni bermaysanmi? Hozir berdim-ku. Ha, yo'q-ku, yo'q-ku. Yozmaganman-ku seni. Demak, bermagansan. Ha, oyligim moliy beraman, xo'p. Esingdan chiqmasin. Xo'p, sizning esingizdan chiqib qolmasin. Yes, kleros. Qo'shni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Rubamiz buzilib qoluvdi. Shunga tuzatib bering deb iltimos qilib chiqqandim. Xo'p, tuzatib beraman, a? Qizim, kurtkani yechib olgin. Tezroq bo'ling. Hozir chiqaman. Qop ketma. Kutaman. Ada? Ha, qizim? Nima qo'shdimizligida turbalar? Ko'p zirruladi. Endi eski turba tez buziladi-da, qizim. Kurtkani yechib olam. Qizim? Ha? Onangdan xat kelibdi. Yes! Urra! O'qa qizim. Salom qizalog'im. Yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Men hoz Fransiyadaman. Kecha bir tush ko'ribman. Tushimda dadangga qo'shniga pul berayotgan ekansan. Ha, deb dadangdan pul so'rurma. To'g'ri. Dadang ishlarga aralashma. Dadang nasra. Dadang dunyodagi eng kuchli dada. Qisqa qilib aytganda, eng chiroyli. Dunyodagi yagona vandam. Shu dada sal oshirib yuboribdi-da, yoni. Jekichan deb qo'ya qilsa bo'lardi-yu. Qizalog'im, yaxshi o'qigin. Sig'roq kinib yur. To'ppa-to'g'ri. Dadang aytganini qilgin. Dadang qo'shni ayolni turbasini tuzatib beraman desa, qarshilik qilmagin. Endi yotib uxla. Seni sog'in qoluvchi onang. Onangni ko'rdingmi? Ada. Qo'shni turbasini tuzatib bering. Xo'p, sen aytsang mayli, tuzatib beraman. Yaxshi yotib tur, xo'p. Xo'p. Tanho mahsulotlari. Rahmat. Sizga turib qo'ymadimmi? Va nega yam yetadi? Tanho, sifatdan bahra oling. Shirin bo'lib ketdimi choy? Ha, kayfiyating yo. Yana o'sha gapmi? Turmush qurganimizga 6 oydan oshdi, Shiral aka. Nikohimiz bo'lsa, zaksdan o'tgan bo'lsa, pinxona yashi jonimga tepib ketdi. Sizni chaqirish uchun har kuni har xil bahona topaman. Turba buzilib qoldi, turbani tuzatish kerak. Qarindosh urug'larning orasida gap ko'payotgan ekan. Bilasiz, birinchi turmushim meni maoshimga yashirdi. Komandirovkaga ketib, qancha xiyonat qilganlardan xabaringiz bor. Birinchi taqdirim shunaqa ahvol bo'lgani uchun ota-onam mahalla ko'y oldida qarindosh urug'larni oldida bosh ko'tarolmay qoldilar. Yana siqilishlarini xohlamayman. Birga yashaylik. Yashayapmiz-ku. Endi nima qarama-qarshi uyda yashayapmiz. Meni ham azgina tushungin. Qizim esin tanigandan biri onasini kutadi.
Hozir unga boshqa ona top kelsam, ancha unga og'ir bo'lib qoladi. Shuning uchun ozgina sabr qilib tur, shu ishlarimni hal qilib olay. Agar onasi bir umr kelmasa, shunaqa yashashda davom etamizmi? Yo'q, bir narsa o'ylab toparman. Lekin va'da beraman, bitta uyda yashaymiz, Dilola. 6 oydan bir va'da berasiz. Yana bir kun va'da berib turing. Aytgancha turbin buzilib qolamidi? Keyin o'sha turbinni tuzatib qo'ya qolinglar. Yo'q. Turbin buzilganmi o'zi? Yo'q. Yo'q bo'lsa mayli, ketdim. Tuzatamiz. Tuzatamizmi? Qizim, maktabda yaxshi o'qigan, xo'p? Xo'p. 5 baho olib kelgan, xo'pmi? Xo'p. Ha, sal qizim. Ada, doktorga borsiz, sizdan chiqmadimi? Doktorga bormayman, qo'rqaman. Nima qilaman borib? Xo'ya qildi de, mana birga boramiz. Ukolchi. Qardoim dedi, billa olamiz. Toba qildim, qacha o'zi ko'lishi o'rganasiz. Ertaga katta bo'lib qolsam, siz bilan bora olmayman. Ey asal qizim, ey. Mayli, billa boramiz doktorga, xo'p? Xo'p. Maktabingchi? Doktordan keyin boramiz. Bo'pti, ketdik qizim. Ko'rdingizmi, adam menda og'rimadi. Ha, amanda og'riyapti, qizim, ay. A, chunki siz qo'rqasiz deb shuncha og'riyapti. A, ana bo'ldi. Uy. Yomon og'riydi, qizim. Har doimgidek, mana shu dorini ichib yurasiz. Va qo'shimcha yozib bergan dorilarimni ham ichib yurasiz. A, mana vitaminlarimchi. Qizim, mana bu vitaminlar sizga. Bu gal sizga apelsinligini berdim. Xo'p? Xo'p. Xo'z chiqaman qizim, xo'p? Xo'p bo'ladi. Vaziyat qanaqa? 4 yildan beri qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Lekin vaziyat sal og'irroq. Ammo umidni so'ndirmaslik kerak. Vaqting kamding? Bu saraton o'zimtasi hali tana a'zolariga tarqab ulgurmagan. Qancha vaqtim qoldi? Bir narsa deyish qiyin. Eng asosiysi ishonchni so'ndirmay muolajani davom ettiring. Qancha vaqtingiz qolganini aniq ayta olmayman. Biz yana qo'ldan kelganini qilamiz. Lekin buyog'i Xudodan. Voy dadasi, sovuqda nima qilib o'tiribsiz, yupqa kiyinib? Menga mana shu havo yoqyapti, onasi. O'g'limni sog'indim. Voy, men ham sog'indim. O'shanda xato qilgan ekanman o'g'limga qattiq gapirib. Axir men norasida go'dakni taqdirini o'ylab, birovni farzandini hayoti barbod bo'lmasin deb shu ishga qo'l urgandim. Siqilma. Qayerdan bilaman o'g'ling bizni shunchalik uzoq tashlab ketishini xayolimga ham keltirmagan ekanman. Asabiylashmang. Axir har kuni qo'ng'iroq qilib turibdi-ku. Uning ustiga yaxshiman deb xatlar yozib turibdi. Siqilavermang, dadajonisi. Ilohim yaxshi bo'lsin. Qayerda bo'lsang, tinch bo'l. Ha, ilohim, aytganingiz kelsin. Onasi, juda ham sog'indim o'g'limni. Men ham sog'indim. Menga qara Nargiza. Adela tepada trosda 2 marta o'rniga 5 marta aylan bera olinglarmi? 10 ta ham aylan bera olinglar. Agar 10 marta aylan bersalar, Fransiya shahridagi festivalga sizlar borasizlar. Hozir adam ketaman. Qani bora qol. Mumkin. Balkim kerak emasdir. Yo, kerak, voy, qizim xohlayotdi-ku. Qo'rqmasma. Yo, qo'rqmayman, voy. Qo'rqmayman. Ketib qolgan baribir. Doktor. O'ylab ko'r yana. Oh,
Ha, Fransa. Karim. Voy. Oyog'im. Hammasi yaxshi chiqqaningda odamlar mazza qilyapti, yoshlar kulyapti. Lekin tepadan sakrashinga ancha bor. Keyingi safar yiqilib o'limni yetib qolmagin. Adam qo'rqmaylishnisida sakravuralli. To'g'ri. Voy, sen sakramayapsan-ni o'zingni? Ada? Ha? Men katta bo'lsam sizga o'xshagan odam bo'laman. Sirkda ishlaysanmi katta bo'lsang? Yo, o'lmaydigan odam bo'laman. Qizim, sen uyga borib turgin, xo'p? Shahnozni shunda uyga tashlab qo'ying, iltimos. Hayo. Na kurtkani qizim. Bizning ishimiz bor, xo'p, sal turib boraman. Bay. Hayo. Yo'g'iga ehtiyot bo'linglar, xo'p? Xo'p, mayli. Rahmat. Bo'ldi, tur baland tusat, bo'ldi. Rahmat sizga, kattakon Nargiz. Rahmat sizga ham. Arzimaydi. Sizga ham rahmat. E? Arzimaydi. U bu xizmatlar bo'lsa bemalol aytavering. Xo'pmi? Xo'p. Yaxshimisan? Ha, rahmat. Bekor qutdi. Ha, bu sumalayga pulni qachon berasan? Ertaga beraman. Esingdan chiqib qolmasin-a? Xo'p, xo'p. Bularni kimdan oluvdim endi men? Kimdan olganman, bilmaysanmi? Bilmasam, uyga olib chiqib qo'yaman. O'zi kelib qolar. Xayr. Xayr, endi turib biz bizilmaydi. Assalom. Uzra. Rahmat. Ada, endi qo'shnimiz turbasi tuzaldi. Endi hech qachon qo'shnalarnikiga chiqmay. Xo'p, chiqmayman qizim. Qizim? Ha. Onangdan xat kelibdi. Yes! Urra! Och, och qizim, o'qichi. Salom qizalog'im. Qalaysan? Seni juda ham sog'indim. Men xos koinotdaman. Tez kunlarda qaytaman. Kecha bir tush ko'ribman. Tushimda ayol qo'shnini uyiga, erkak qo'shnini olib chiqib, turbalani tuzatibsan. U dadaning ishi. Dadaning ishiga aralashma. Axir dadaning qo'li gul-ku. U mahallaga yordam berish kerak. Qo'shnilarga yordam berishim kerak, ko'rdingmi? Oying ham shuni aytadi. Dadini faqat tirikcha. Utruba, kirmoshina, xaladini tuzatishi. Hamma narsani tuzatishi biladi. Mayli. Dadinga qarab yur. Uni xafa qilma. Men tez orada qaytaman. Seni yash ko'raman. Dadajon. Ha, qizim. Endi qo'lingizdan kelsa, hammaga yordam bering. Asal qizim, xo'p bo'ladi. Onam shuni xohlayaptilar. Xo'p, qizim. Eshu taqillotdimi? Hozir qaraychi qizim, xo'p. Keling qo'shni.
Kır maşinam buzulup kalıyordu. Tüzelt bireyim. Bari yurdan beri. Ha? Böyle? Vakti de geldiğinde. Bilesin. Böyle bir durdum. Çıkarsız. Böyle koşuna kaz çıkamayın. Hop. Böyle kazı. Bak bak maalim. Nemeye geldiniz? Salam Hatuncan. Komandirovkadan geldim. Men turmuşga çıktım. Nima qipti, ajrashasan? Mana men ham kecha 4-uncisi bilan ajrashdim. Çıkıp gidin iltimas. Limon çay, banan, apelsin, hayır hazır. Ben advokatımla yaklaştım, biz yaşarken biz. Sizden iltimas, beni turmuşumunu bizmeyin, çıkıp gidin. Kayarga var ama yendi geldim uyu, haydi oraya organizan da. Sakındım sana, yenge üyeleri. Ben geldim. Bırakız, hiç yok. İyi. Bu kim bu oldu? Kayın. Tinchlik mi? Men turmuş ortağıma. Kim mi turmuş ortağısın? Zilal hanım. Yok he. Özüm aşına kayal kuşa alakalı yaşayıp, üylü cahil yapıp koyduğunda kara batırlayan köpeyip kaladı. Bar, sürbetten. Sen ağzın yakarıp yapırı. Ben getirsem mi? Sen getirdim ben, bir dakika çık. İçkere gir. Otur. Ben bilen mi? Sen bilen, bir dakika çık, yapışalımız. Hazı yaman kalamayın lakin böyle. Bıstışımın, bıstışımın. Çık, ben bunda adım mı? Kora sen de ağzı çıksam. Ben yakara. Haz benim var edeğin çaylarım var. Şunu da koşulan halk alamadın ki elemez. Çık. Çık kurtulak. Sen mi? Ben. Sen misin? Ben mi? Sen misin? Ben çık doğumu. Hazı. Aldım götüş. Patizge çıkıyla. Yer. Bekar kıldın bana. Böyle. Yorama. Koramız. Çık. Bana koruma gel. Anala sevmeye gelmem. Şunu değil mi? O zaman çabuk oldu şu kullanma gelin ki. Bugün bir masaklarken bana. Yer. Ne diyorsun? Ne dedin içkerde? Ha? O yüzden basıyorsun kızışmayın. Cettiyiz kızışarken size. Gelin şu yolda diplomatik ravişte. Ters. Halkılamız bu oldu ki tamam. Nemanı halkıladı diplomatik ravişte. Ha? Urmakçı mısın? Urmakçı mısın? Ur. Şarayetin zor mu şuna kadar? Ha zor. Bu oldu ur. Kokuyla dediğin köylerin kurtuluşu. Başarılarını tip taşı. Ver. Bastımdan tip taşı alıyorsan mı? Tip bu mısın? Ne makalasın adamı kıyına be? Bir tip kur. Mazasını kur. Sen uğrup kolumu kırkın makalama. Vay sen ura ur ukem. Ben sana kolini kırsoğumuna çayıp koyamam. Ruh dedi. Konuşalımız. Şunu değil mi? Lange karo, bakkerini biz taşıyma hazır. Neme dağıtı değil mi? Bekar kızı taşıyma. Lange yapıyorum mu? Biz taşıyman dağıtı mı değil hazır? Bekar etlerse ben tutkan ağım var. Bekar etlerse sana ketti. Ketti. Doktor. Doktor çakırayım mı? Yok. 50 bin beri git hemen. 50 bin beri git hemen. Böldü. Bana 100 bin. Kayıt tükeme şetke çündeyim mi? Aytdim o'kasi diplomatik ravishda hal qilamiz deb. Turiya qol. Bo'ldi. Nima aytgandan ham battar ekan bu. Zilola. Yig'lama, qo'y siqilma. Siqilganingga arzimaydi. Bundoqali odam bo'lmaydi hech qachon. Eng kerakligi biz bilamiz-ku. Aytgancha kecha qizimni sog'indim deb o'tdingmi? Yur qizingni ko'rib kelamiz. Xo'p. Ko'zlari shamchiroq, ey so'zlari qo'ng'iroq, ey ko'zlari shamchiroq, ey so'zlari qo'ng'iroq, bamisoli qo'g'irchoq, kel bugun ko'rishamiz, bamisoli qo'g'irchoq, kel bugun ko'rishamiz.
Ada. Hmm? Repetitiz tugadı mı? Ha, tugadı kızım. Balıkoya barıyla. Oy, yana mı? Ha? Her iki günde boru olsana kızım. Ya barmıyor musun? Sokak kötü olmayan korda, oy. Habı buldum. Yapılaşmayayım ha. Bopta boramız kızım. Uri! Kızım, düşmese gereği balo kete kalıydı. Yok, alken kuteyle hoş düşüyordu bana. Kızım, ayağım yaklaşık oldu ki. Siz geçtemek eminim, siz işlemeden korkmuş ki. Şu korkmazlığın başımda bala buldu. Ayağım yaklaşık oldu. Bugün balık düşmüyordu kızım, ketiylik. Yok, çıkardı, çıkardı. Geç ötken günüyem çıkıyordu ki. Oyey, soğuktan bir düşmüyordu ki yaklaşık oldum. Yok, düşerdi, düşerdi, kututurayım. Tamam. Omatımız kemi yaptı kızım, gece geliyordu. Hadi omatımız geliyordu, geliyordu. Katıyorum sen. Orta uzura sirkli kocanın şapalı. Bazarda zorga kitap öyle toptu. Yaklap kaldım ki. Hop hop. Hadi iki saat günü geç kaldım ki. Kızım omatımız geldi şekilli, tutur haz çıkadı. Bilemedi, biz omatlıyımız. Tez tez. Bol haz git ama. Ha aşkım su su basın de. Ha kızım ha. Ahmet geliyordu bana. Hoppa. Hurra. Maza kıldın mı kızım? Ha. Ertegen gelin o. Ha? Ertegen gelin o. Yok kızım. Ertegen kesin leçeğini alçım gereği bak. Olur kemiyim misin? Yok. Gelemiz. Hop gelemiz. Yok. Oy. Bu vaktli hatı buluşçu. Her üç günü keseli bana bana. Ahmet. Bunu koyma gelsin. Leçeğini yapışım gereği. Hazır hazır mene. Buraya kaçalım şaman. İyi, kor baba kettiko. Qancha taqa tortdi? Har doimgide 1 yashi. 1 yashi har doimgide. Har doimgide men ham oyligidan beri olaman, xo'p, ani qolganini. Xo'p, xo'p, mayli. Nega qizingizga indamaysiz? Har doim zarar yetkazadi-yu sizga. Erka de qizim, erka. Qori bobo rahmat sizga. Arzimaydi. Kengiz apar kelganingizda signal chalvaring. Xo'p, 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 xo'p. Qizim Hangi yaxshilik bo'lsa qilaver, men turibman-da. Keyin safar nari mahalladan kelgin, xo'p? Xo'p, mayli. Iltimos. Xo'p. Hozir. Nigor, sanmisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimaga kelding? Qizimni ko'rgani? Endimi? Ichkariga kirsam bo'ladimi?
Ha, bo'ladi. 5 yildan bir qidirib yuruvdim o'zi seni. Kir. Kelganing yaxshi bo'ldi lekin, Nigor. Qizim? Ha. Senga sovg'a olib keldim. Qanaqa sovg'a? Onangni olib keldim, qizim. Yes! Koinotda. Yo'q, qiynalmadim. Yuringiz jo'natgan xatlaringiz ko'rsatma. Xatlarim? Ha, xatlar jo'natgansan-ku. Mana, hamma jo'natgan xatlaringizni yig'ib yuribman. Mana bu rasmlaringiz, mamma bacham bilan tushgansiz. Chiroyli? Bacham bilan? Ha, bacham bilan. Mana bu yerda Xitoyda tushgansiz. Jikichan bilan. Ha, Xitoyda. Mana bu yerda esa Temir odam bilan tushgansiz. Bu yerda Mr. B bilan tushgansiz. Mana Marchkitda qolgan odamni tanimadim. Bu yerda o'rgimchak odam bilan tushgansiz. Mana bu sartarosh bilan zo'r tushgansiz. Odam yetganlar. Ha, sartaroshda? Bachamni sochlar oqarib ketibdimi? Birga o'ynaymizmi? Ko'chaga chiqamizmi? Kiyimlaringni almashtir. Onajon. Bor, tez. Chiroyli kiyimchalaringni kiyib ol. Ha, nima kelding? Qizing borligi endi esingga tushdimi? Keling, hozir shu haqda gaplashmaylik. Nargiz eshitib qolishi mumkin. Xo'p, mayli. O'zingda nima gaplar? Turmushga chiqdim. Zo'r bo'pti-yu. Tavba, 5 yil bo'pti. Qizimga ancha g'amxo'rlik qilibsiz. Rahmat sizga. Buni sen uchun qilganim yo'q. Buni qizim uchun qildim. Lekin nima bo'lganda ham qizim seni ko'rib xursand bo'ldi. Sezildi. Lekin qizim juda ham yaxshi ko'radi seni. Qizimiz. Yo, qizim. Bora qolay.
Kelganingga katta rahmat. Nargiza ham xursand bo'ldi. Ha. Lekin baribir uni oldida aybdorman. Bilaman. Sen kelganingda yo bir gapni aytmoqchi edim senga. Qanaqa gap? Gap shundaki, ahvolim og'ir. Juda ham og'ir. 4 yil oldin sirkda meni ilon chaqib olgandi. O'shanda shifoxonaga olib borishgan. Ahvolim og'irlashib, o'shanda qizim Nargiza ham billa borganda, doktorlar tepamda yig'ilib turganda shunaqa bo'lib qoldiki. Alo. Asalim, men keldim. Hozir. Alo, keldingizmi? Albatta. Mana to'g'ringizda turibman, mashinada, burchakda. Aha, bo'ldi, ko'rdim. Aha. Xo'p, hozir boraman. Mayli, men bora qolay. Ha, mayli. Nima deyotgandingiz? Ha, mayli, keyin gaplashamiz, yaxshi aytdi. Xo'p, mayli. Xo'p. O'qishlaring qanaqa qizim? Yaxshi. Kecha matematikada 5 ball oldim. Yo'g'i? Ha. Voy malades. Ruskida ham 5 ball oldim. Rostan? Ha. Asal qizim. Mana. Kechpam. Kechpammi? Ha. Hop. Mana asal qizim. Yoqimli ishda ha. Kalbasam yarimini kesib bering. Yarminimi? Ha, o'rtasini kesib bering, maktab to'tolarim bilan birga yeyman. Mayli, zo'rda. O'qishlaring yaxshimi, bo'ptimi? Ha, yaxshi o'qiyapman. Ishi jiringlab qoldi, sen choy ichib turgin, ol. Keyin olib ketasan, choyini ich. Hozir. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Tuzumsiz? Yaxshimisiz? Yaxshimi? Rahmat. Qanaqasiz? Ha, rahmat. Toshkent shahar fuqarolik ishlari bo'yicha suddan sizga chaqiruv qog'ozi kelgan. Marhamat. Ha, nima, Sumaliyaga pul bermaganimga sudga berib yorishibdim. Qanaqa Sumaliya? Aysiboyeva Nigoran tanishsizmi? O'shalardan da'voringizga. Ya'ni sizni otalik huquqidan mahrum qilish to'g'risidagi da'voringiz. Shunaqa? Besh yil oldin farzandingizni tashlab ketibsiz. Endi sizni nima majbur qildi? Farzandni qaytarib olishga harakat qilyapsiz. Men qizim bilan birga bo'lishim kerak. To'g'ri, balki qachondir xato qilgandirman. Lekin bundan buyog'iga hayotimda hamma o'sha xatolarimni to'g'irlab yashamoqchiman. Qizimni menga qaytarib bering. Nevochiringni konsert o'tiribsizmi? Davom eting. Men Sheralini birinchi marta ko'rganimda Sherali meni oldimga qo'lida norasida go'day bilan kelgan. Bugun o'sha farzandimni yaxshi ko'raman. Onalik mehri deya hammamizga jar solayotgan ayol 5 yil oldin bu chaqaloqni hatto pampersiz tashab ketgan. Siz Sherali kim bo'lasiz? Qo'shnisiman. Qo'shni. Bu yigit o'sha siz aytayotgan Sherali. Sherali. Sherali mana shu yo pastimda turadi. Yo tepamda turadi. Pastingizda turaman. Ha? Pastingizda. Pastim turar ekan. Lekin men tepada ham ko'rganman. Shu tepada pastga tushib chiqib yuraveradi-da, shu hali xonadonlardan xabar olib, lekin Sumalayga pul bermagan. Nargizaga ham ota, ham ona bo'lib, to'g'ri tarbiya berib, onasini yo'qligini bildirmaslikka harakat qildilar. Mana 6 oydan beri birga yashayotgan bo'lsak, tushunmadim. Ya'ni butun mahalla bitta oila bo'lib yashaymiz demoqchiman. Men ko'chib kelganimga 6 oy bo'ldi-da, o'shaning uchun o'tirsam maylim. Xavotirma, hammasi yaxshi bo'ladi. Nigora, nega unda qolsang? Kecha yaxshi kayfiyatda ketding-ku. Men qizimni yaxshi ko'rib qoldim, tushundingizmi? Xo'p, men ham yaxshi ko'raman. Hamma senga qarshilik bildirayotganim yo'q-ku. Menga qarang. Men 5 yildan beri farzand ko'rmayman. Tushunyapsizmi? 5 yil. Men baribir qizimni olib ketaman. Xohlagan paytingda kelib ko'r, xohlagan paytingda olib ketur, qarshilik bildirmayman. Men qara, nima qilasan u bilan gaplashib? Yuray. Men baribir uni olib ketaman. Ketdik, yo'zdim senga. Besh yil farzand ko'rmayapman. Xudoy ham jazolab qo'ygan ekan desan. Sen boru eng yaxshisi, kasallik haqida gapir. Yo, kasallik haqida gapira olmayman. Yo, sen agar kasallik haqida gapirsang, sudyan senga rahmi keladi. Yo, men hech kimga o'zimni dardimni aytib, rahmini keltirib, men unaqa yutib chiqa olmayman, o'rta. Qanaqa bir sodda odamsan, ha? Hozir bir o'n o'ylaydigan zamonmi? Odam hozir o'zini o'zi o'ylash kerak.
Undan ko'ra xavfsiz ish topishim kerak ekan. Shu topsam balkim yaxshi bo'lib ketar. Menga dordan sakrash, tepalikdan sakrash emasdi. Pastda bir xavfsizroq ish top bergin, bir rol o'ynaydiganmi? Bo'ldi, bor, bitta zo'r ish bor, hokkeychilik. Mayli. Bo'ldi, ertada ishxonamizda farroshlik qilasan. Mayli, qizim men bilan qolsa bo'ldi. Men chunki xavfsiz ish bo'lsa, o'shanda yutib chiqishim mumkin ekan. Bo'pti, unda Yangobodda bitta shvabra bilan latta olib o'tarsan ishga. Bo'pti, o'rtoq, xo'p. Sher qo'zimi deying, sher alimi deying, menga qarab bor, masxaraboz. Bir daqiqa. Bu ko'rinishingdan tuppa-tuz insonga o'xshaysan, quvvatgan ishlaring yarashmayapti. Uni ustiga xol qo'yib olsa, hamma yaqin xol qo'yib. Menga qara, xullas, qizni qaytarishing kerak, tushundingmi? Qaytarmayman. Eshitdingmi, qaytarmasa keladi. Qaytarmayman. Qonuniy chora ko'riladi. Qonun nima desa shu bo'ladi. Menga qara. Endi obligatsiyani qo'l ko'tarishim kerakmi senga? Farqi yo'q. Endi obligatsiyani men kurtkam yechim kerakmi shunga? Yechim. Nima bo'ldi? Kizorlaring. Nega? So'yib ketdim. Yo'q. Menga qara. Qizni qaytarsin deymi? Dedim senga. Ol. Uzr kechirasizlar. Yaxshimisa Sheral? Ketmadingmi? Noringa boramizmi dedim. Bu kulturistlar kim? Kulvassam ustunna. Shaxmatist. Uzr kechirasizlar. Bu takala kim? Kim taka u? Ol qolingni. Kechirasizlar. Ash bu nizdan bir mint mumkinmi? Pulingni olib bormi? Ol qolma. Davom ettiramiz. Men shu kichkina qizchaning onasining eri bo'laman. Ha, shubha bor bizda. Nigora bilan turmush qurganimizga 5 yil bo'ldi. Shu 5 yil bo'lgan bo'lsa, Nigora ertalabdan kechgacha qizini qidiradi. Hattoki qizini qidirganda ovqat qilishga vaqti yo'q. Goh-gohida ovqatni o'zim ham qilib turaman. Har doim ham doring. Ha, har doim kerak bo'lsa choy ham damlayman, xo'pmi? Xo'p, hurmatli sudya, xonim qilib bering. Hurmatli sudya, men xohlardimki shu kichkina qizchani Nigoraga bersiz. Chunki u ona mehrini berishga haqli. Ertangi qizcha katta bo'lishi bor. Uyga sovchilar kelsa nima? Sovchilarni atasi kutib oladimi? Siz kutib olasizmi? Shunga hurmatli sudya, iltimos, qizchani bizga bersiz. Kechirasiz hurmatli sudya. To'g'risi bitta gapiray. Gapiravering. Mono aka 50 ming pul beruvdi, to'g'risida gapdi. Mono akani yomonlaysan degan. Qo'rqitdi bir kun oldin kaltak amedi. Ha, shunday yomonlaysan dedi. Hozir yomonlamoqchi bo'lib turdim. Yaxshi ham mashaka tushuntirib qoldi hozir. 5 yil olasan deyapti hozir mana. 5 yil. Yolg'on guvohlik berish. Men qonunda endi tushundim-da. Meni ism Dilshod. Ani Dilshod deb uzr. Dilshod. Mirza Murodov Dilshod. Men to'g'risini aytsam, hozir hamma har xil fikr berdi, lekin men bularning birortasiga qo'shilmayman. Sabab? Sabab mana hozir orqamda o'tiribdi, yuziga ham qaragim kelmayapti. Shunchalik nafratlanib ketgandan u bola yomon bola, to'g'risi. Xulq atrofi buzuq. Qanaqa qil xulq atrofi buzuq erkak bilan, ya'ni ota bilan qizchani qoldirish mumkin, janob sudya? Kechirasiz. Kechirdim. E'tirozim bor edi. Bemalol. Marhamat. Hozir siz shunaqa yangi faktlar aytyapsizki, bu faktlar o'z vaqtida dastlabki tergovda ko'rsatilmagan. Bular uchun alohida tuhmat bo'yicha siz javobgarlikka tortilishingiz mumkin. Bo'ldi, aktyormisiz? Siz aralashmang, iltimos sizdan. Aralashmang, saqlasin. Hayotim buzdinglar. Bilasizmi, Sheral? O'tib ketdi. Ko'p xotinlik bo'yicha alohida modda bor. 126-modda. Yo'q, ko'p xotinim yo'q. Ya'ni ajrashgan, men uylanganman, bo'ldi. Ha? Qonuniymi? Qonuniy. Ha, bo'ldi. Bemalol. Bilasizmi, hurmatli sudya, men qizimni yaxshi ko'raman. Hal qiluv qarori. O'zbekiston Respublikasi nomidan da'vogar Aysboy va Nigora Anvarovna. Da'vo talabi qanoatlantirish rad qilinsin. Taraflarning 2008-yil 29-dekabrda tug'ilgan Ortiqova Nargiza Sherali qizi ismli voyaga yetmagan farzandga javobgar Ortiqov Sherali G'ulom Qodir o'g'li tarbiyasiga olib berilsin. Norozi tomonlar
sud apellyatsiyasiga topshiriq bergan. Bunaqa joyda men chidam. Men chidamas, men chidamas. Qo'lingni balarroq ocha. Assalomu alaykum. Hormanglar. Ye. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshisiz. Rahmat. Mana xursand bo'lib yuribmiz, rahmat sizga. Qalaysan, qizaloq? Yaxshi. Ya, arzimaydi. Lekin ishimiz hali tugagani yo'q. Nega? Ustingizdan qo'shimcha ariza tushgan. Qizim bor, kachalib tushib tur xo'p. Qanaqa ariza? Birinchisi bu onalikni aniqlash, ikkinchisi esa otalikka e'tiroz to'g'risidagi da'vo arizasi. Bunga ko'ra sizning qizingiz DNK ekspertizasidan o'tishi shart. DNK? Ha. Nima? Bu degani farzandingiz qonini hamda so'lagini analiz topshiradi va uni haqiqiy ota-onasini sud aniqlaydi. Qanaqasiga? Mani bolam-ku bu. Buni sud hal qiladi. Sud ekspertiza xulosasiga ko'ra qaror qiladi. Da'vogar Aysbayeva Nigora Anvarovnaning da'vo arizasi qanoatlantirilsin. 2008-yilda tug'ilgan, voyaga yetmagan Ortiqova va Nargiza da'vogar Aysbayeva Nigoraga berilsin. Rahmat aka. Rahmat. Qizim, o'tir qizim. Shu oning yana koinotga butunlay uchib ketsa bo'lardi. Yo'q, endi men bilan yashayotganlar olmaydilar. Qizim, endi men senga bitta haqiqatni aytib qo'yishim kerak. Aytmay qo'ya qol shu haqiqatni. Bilasanmi? Men hech qayerga ketmaganman. Koinotga ham uchmaganman. Mana bu rasmdagi joylar bor-ku. Birontasiga bormaganman. Dadang seni aldagan. Ne aldirganman? Men seni kichkina chaqaloqligingda dadangni qo'llariga tashlab ketganman. Men seni yaxshi ko'raman. Endi har doim birga yashaymiz. Xo'p. Endi o'qishga ham o'zim boraman. Ovqatingni ham o'zim qilib beraman. Asalim o'zimmi? Chiroyli kiyimni olamiz. Ha? O'ynagani boramiz. Xo'p. Juda ham yaxshi ko'raman. Endi har doim birga yashaymiz. Xo'p, men bilan yashaysanmi? Men seni endi hech qachon tashlab ketmayman. Xo'p, birga yashaymiz. Assalom. Mayla, sen dadang bilan xayrlashib olgin. Keyin biznikiga ketamiz. Xo'p. Shirinim. Taksiyinga 10 ming berib yuborsam bo'lmaydimi? Endi menga pul kerak emas. Qizim, men seni aldamaganman. Men seni yaxshi ko'raman. Bu narsalarning hammasini
Onangni yomon ko'rib qolmagan deb qilganman qizim. Adajon sizni yosh ko'raman. Bilaman qizim. Siz bilan qolaman. Men bilan qolasanmi? Hmm. Onang bilan ketmaysan? Yo'q. Men bilan qo'ying kelyaptimi? Hmm. Unda qizim, bobeyniki qochib ketamiz, xo'p? Hmm. Qochamizmi? Hmm. Yur, oynadan qochib ketamiz, xo'p? Sekin, sekin, sekin. Sekin, yur. Bobeyn rasa xursand bo'ladi, qizim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, ada? Voy. Bolam. Oyi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy. Assalomu alaykum. Keling qizim. Bobojon, adam sizni har kuni maqtaydi. Sizni yaxshi ko'raman. Voy asal qizim, shakar qizim. Adam meni maqtaydimi? Rostdanmi? Ha. Asal qizim mana, shakar qizim o'zimmi? Dadangam juda yaxshi odamda. Men ham dadangni yaxshi ko'raman. Sen ham meni yaxshi ko'rasanmi? Ha. Meni yaxshi bobo dedimi, dadang? Ha. Dadasi, yuringlar, ichkariga kiringlar. Ichkariga o'tiring, bo'lsa. Assalomu alaykum, buvijon. Assalom. Siz yaxshimisiz, qizim? Kiramizmi? Yuring, ada. Rahmat. Ishlaringiz yaxshi. O, bola. O. Bu taklifnomadagi kelinmi? Ha, keliningiz, ada. Sizda bo'lsa, taklifnoma jo'natdimmi to'yimga? Kim o'dinglar? Mahallangdagi qo'shningmanmi, taklifnoma bilan to'yga boradigan? Ha? Kesam hayda orası deb o'yladim, ada. Oy bola, nahotki 7 yil mobaynida biror marta ota-onamni ko'ray deb yuraging jiz etmadimi? Ha? O'zi aytdingiz-ku, onasini topmasang qaytib kelmagin deb. Ey, baribir ham onasini topkala olmabsan-ku, qani topa olmading-ku. Lekin qaysi ota o'z farzandini ko'chaga haydab soladi? So'rashmaysan men bilan. Assalomu alaykum, ada. O'rtog'ingmanmi? Quchoqlashib ko'rashmaysanmi? Assalomu alaykum. Sog'inganman, o'g'lim. Men ham sog'indim, ada, sizni. Yaxshi yuribsanmi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Navaram olib kelib juda yaxshi ish qilsan-da. Juda ham sog'ingandim-da. Bo'lmasam, bor, mollaga suv berib kelgin. A? Bor, mollaga qara deyapman. Men navaramni sog'inganman, ha? Ada? Rostdan qaraymi borib? Ha, rostdan ham qaraysan. Onang ertalabdan beri mollaga suv bermagan. Bor, qara. Men navaram bilan biror soat mazza qilib o'ynay. Ye. Men bilan o'ynamaysizmi? Sen bilan xotirak o'ynaydi. Asal qizim, shakar qizim. Xotinim qanaqa o'ynaydi men bilan? Asal qizim. Toshkentdan keldingizmi? Ha. Umring uzoq bo'lsin, bolam. Rahmat. Qizim, bu kim? Buvijon. O'zim o'rgilay. Bu chi? Adam. Dadajon. Men chi? Bobajon. Bu kim? Onam. Onam? Onajonim. Onang seni, bolam. Qizim. Ha? Bularga o'ynab beramizmi? Ha. Toshkentda yurib, raqqos bo'lib ketganmisan, deyman-a? Yo'q. Bilmayman. Nimani bilmaysiz? Qayerdanligini bilmaysiz, og'ayni siz-ku. Bilmayman deganlardan keyin bilmaydilar-da. Ne qo'lingizni ko'tarib gapirvoz? Ey, menga qarang. Erkaklik gaplashayotganda aralashmay turing. Erkaklik gaplashayotganda aralashmay turing, xo'pmi? Siz jim turing. Men sizdan oxirgi marta so'rayapman. Qizimni qayerdaligini bilasiz, to'g'rimi? Birinchidan,
Men bilmeyim. İkinciden, bilganimda ham sizlarga yetmasdim. Menga qara. Siz bo'ldi qiling, jim turing. To'xtab tur. Tanimasan meni? Ya, kulturist. Ha, norin egalari keldimi? Siz tanimasizmi meni? Yo'q. Davom et. Bo'ldi. Gapirsam bo'ladimi? Gapir. Menga qarang. U ahmoq. U ahmoq emas. U bolaning otasi. U bolaning otasi emas. Eshitdim mendi. Nima, siz otasimisiz? Yo'q. Bo'ldi, aralashmang. Xullas, menga qarang. U juda ham katta jinoyat qilgan, tushunyapsizmi? U o'g'irlik qilgan, u o'g'ri, tushunyapsizmi? Agar hozir ularni qayerga ketganini aytmasangiz, sizni ham o'sha o'g'irlikda aybdor deb ustingizdan arz qilaman. To'g'ri. Bo'ladimi? Yaxshi. Haqiqatni bilginglar kelyapti? Ha, bilgimiz kelyapti. Yaxshi, hozir haqiqatni aytaman. Haqiqat shundan iboratki, xo'sh, siz o'sha ahmoq, dovdir deyotgan inson. Xo'sh, 4 yildan beri har kuni ertalab meni qizim tirik uyg'onarmikin deb uyg'onadi. Qizining har bir daqiqalik kulgusi uchun jonini ham berishga tayyor. Tushunmadim. Nimani tushunmaysiz? Qiz, ya'ni sizning qizingiz 4 yil oldin saraton kasalligiga uchragan. Bolani miyasida rak bor. Doktorlar aytish bo'yicha hech qancha umri qolmagan. Qancha yashaydi hech kim bilmaydi. Hayotda farzand tuqqan ota-ona hisoblanmaydi. Uni boqqan, tarbiyalagan, unga mehr bergan inson ota-ona hisoblanadi. Sizlar oldin shuni farqiga yetib olinglar. Qizalog'im, yuragim qaltiratgan o'vinchog'im, qizalog'im, qizalog'im, jonimdan ortiq suygan mehribonim, o'vinchog'im, qizalog'im, ko'zi yoshlarga to'lgan o'vinchog'im, mehribonim, qizalog'im, qorong'ulikdan qo'rqqan qo'g'irchog'im. Oğuncağım qizalog'im, ko'zi yoshlarga to'lgan o'vinchog'im, mehribonim, qizalog'im, qorong'ulikdan qo'rqqan qo'g'irchog'im, o'vinchog'im. Xudo berar,
go'zal tinch hayot. Bandam nolimasin, chekmasin faryod. Ammo shunday osuda kunda har on istaklarga to'lar koinot. Kimdir boylik, kimdir shavkat, kimdir baxt, yana kimdir mansab. Niyatlarning bari bunda bor. Qo'rqinchlisi qanchalari tirnoqqa zor. Ne bo'lsa bo'lsin, faqat tirik yetinmas. Haqiqatni yulib tashlab ketibmas. Orzu imkoniyatlar yonma-yon ketmas. Farzandsiz uy hech baxtga yetmas. Orzularga to'ymagan dunyo, bir qora ko'zga ko'nmagan dunyo. Dunyo, dunyo nima? Dunyo mushtipar onam. Dunyo nima? Dunyo mukkaygan otam. Menga dunyo ber, yolvoraman, yolvoraman, garchi haqsizman. Uyda kutsin otam, onam, zavjam, jonim bolam, jonim bolam. Ukajon. Qizingiz ahvoli yaxshi. Birinchi marta bo'lishi bunaqa, bunaqa bo'lmagan edi. Endi shunaqa bo'lib turadi. Lekin miyasidagi o'simta biroz kattalashgan. Bizda miyadagi bunday o'simtani davolashning iloji yo'q. O'simta ancha chuqur joylashgan. Xorijda yangi uskuna chiqqan, gammanoj degan. Xorijga borib shu gammanoj bilan nur orqali kuydirib, yaxshilab davolash kerak. Umid bormi? Umid bor. Qiziz albatta yashaydi. Lekin xorijga borib davolatish shart. Xo'p. Xohlasangiz xorijlik hamkasblar bilan biz bog'lanib beramiz. Asal qizim, hozircha biz samolyotda tepadan mazza qilib, mamnaqa, mamnaqa uchamiz. Xo'p. Ada, sizda gapim bor. Ada qayerga ketamiz? Chet elga hamma siftiklar bilan, xo'p? Xo'p. O'ta kachelala bormi? Ha, bor qizim. Yes. Kachelalaga borgan kelsa mayli, olib boraman. Balan-balan kachelada uchamizmi? Ha, uchamiz, asalim. Siz ham uchasmadi? Albatta uchaman, qizim. Ure! Ette doktorlar bormi? O'tda ham doktorlar bor. Nima qilasan doktor? Siz doktorga borishingiz kerak-ku? Yo, bormayman doktorga, ukol qiladi-yu. Mana o'tasizmi, doktorga boraman. Men bilan ukol olasan. Ha. Xo'p. Sani bor-ku, tepa kachelalardan massa qo'chirtiraman, xo'p? Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Kimga yetas, hammasi yaxshi bo'ladi deb. O'zbekiston xalqiga. Qizalog'im, yuragim qaltiratgan o'vinchog'im. Qizalog'im, qizalog'im, jonimdan ortiq suygan mehrim bo'lmam. O'vinchog'im, qizalog'im, ko'zi yoshlarga to'lgan o'vinchog'im. Mehribonim, qizalog'im, qorong'ulikdan qo'rqqan qo'g'irchog'im. O'vinchog'im. Qizalog'im, ko'zi yoshlarga to'lgan o'vinchog'im. Mehribonim, qizalog'im, qorong'ulikdan qo'rqqan qo'g'irchog'im. O'vinchog'im.
qizalog'im. Qizalog'im.